Ko'zlarimizning ko'rish qobiliyati tushib ketishiga sabab bo'luvchi 3 ta asosiy omillar. Birinchi omil kompyuterda doimiy ishlash. Kompyuterda doimiy ishlovchi insonlar diqqat bilan ishlash natijasida ko'zlarini ochib yopishni unutadilar. Bu holat ko'z pardalarining quruqlashib ketishiga sabab bo'ladi va ko'zlar xiralashadi. Kompyuterda ishlovchi insonlarga har 20-30 daqiqadan keyin ko'z mashqlarini bajarishlik va nur qaytaruvchi ko'zoynaklardan foydalanishlik tavsiya etiladi. Ikkinchi omil harakatlanayotgan transport vositalarida, ya'ni avtobus, metrolarda kitob o'qish. Transport harakatlanayotgan paytda insonlarning qo'li va boshi doimiy qimirlashi natijasida ko'z va kitob orasidagi masofa doimiy o'zgarib turadi. Bu esa ko'zlarning zo'riqishiga va ko'rish qobiliyati keskin tushib ketishiga sabab bo'ladi. Shu sababli ham harakatdagi transport vositalarida kitob yoki telefonlardan ma'lumotlarni o'qishlik tavsiya etilmaydi. Ko'z xiralashiga olib keluvchi asosiy omillardan yana biri qorong'ulikda telefon va kompyuterlardan foydalanishlikdir. Bu holat ko'z pardalarining qizarishiga, ko'zlarning quyosh va boshqa nurlarga ta'sirchan bo'lib qolishiga va ko'zlar o'z-o'zidan yoshlanib ketishiga sabab bo'ladi. Shu sababli ham qorong'ulikda telefon va kompyuterlardan foydalanmaslik tavsiya etiladi. Endi bildim kanali endi Telegramda, YouTube'da, Instagramda. Yozda ko'pchilikni qiynaydigan muammolardan biri bu terining qorayishidir. Quyosh nuri yuz terimizga salbiy ta'sir ko'rsatib, turli xil dog'lar va mayda ajinlar tushishiga sababchi bo'ladi. Ushbu dog'lar va mayda ajinlardan qutulishning buvim o'rgatgan usulidan foydalaning. Quyosh ta'siridan paydo bo'lgan dog'larni teri rangi bilan birga oqartirish uchun achchiq bodom yoki zaytun yog'laridan foydalanish tavsiya etiladi. Bir haftada 2-3 marotaba u yoki bu yog' bilan yuz terisini artib tursangiz, teri rangi asta oqarib tiniqlashadi. Quyosh ta'siridan paydo bo'lgan yuzdagi mayda ajinlar uchun oddiy karamdan niqob tayyorlash mumkin. Bunda karamni mayda to'g'rab, ozroq tuz bilan aralashtiring. 2 daqiqadan so'ng karamni siqib oling. Yuz terisiga asta surting. 20 daqiqalardan so'ng paxta bilan tozalab, iliq suvda chaying. Mazkur niqobni bir haftada 2-3 marotaba bajarsangiz, yuz teringiz yosharadi. Endi bildim kanali endi Telegramda, YouTube'da, Instagramda. Ba'zilar 22 yoshda institut yoki universitetni tamomlaydi, lekin munosib ish topish uchun 5 yil kutadi. Ba'zilar 25 yoshda kompaniya rahbari bo'ladi va 50 yoshda olamdan o'tadi. Ba'zilar 50 yoshda kompaniya rahbari bo'ladi va 90 yoshgacha umr ko'radi. Ba'zilar turmush qurgan vaqtda, ba'zilar hali ham bo'ydoq bo'ladi. Bu dunyoda har kim o'z vaqt o'lchovi bilan yashaydi. Sizning atrofingizdagi odamlar go'yoki sizdan ancha odimlab ketganga o'xshab ko'rinadi. Ba'zilar esa sizda ortda qolayotgandek. Ularga hasad qilmang, faqat havas ko'zi bilan boqing. Shuning uchun o'zingizni xotirjam tuting. Siz kech qolmadingiz, siz odimlab ham ketmadingiz. Barchaning o'z hayot yo'li va umr o'lchovi bor. Faqat maqsadingiz sari olg'a qadam bosing, harakatdan to'xtamang. Endi bildim kanali endi Telegramda, YouTube'da, Instagramda. Supermarketlarda yoki bozorlarda to'g'ri xarid qilish va pulingizni tejash bo'yicha foydali maslahatlar. Uydan chiqishdan oldin ovqatlanib oling. Och qorin miyaga ko'proq narsa olish bo'yicha signal beradi. Olimlarning ta'kidlashicha, agar siz oldindan ovqatlanmasangiz, to'q qoringa nisbatan o'rtacha 64% ko'p pul sarflaysiz. Oladigan narsalaringizni ro'yxatini tuzib oling. Sizda kuchli xotira bo'lsa ham, xarid qiladigan narsalaringizni qog'ozga yozib oling. Vaqtni cheklang. Ma'lum bir vaqt ichida xarid qilaman deb o'zingizga va'da bering. Cheklangan vaqt keraksiz mahsulotlarni ko'rish va ortiqcha pul sarflash imkoniyatini beradi. Oladigan narsalaringizni kichik savatlarga soling. Katta savatlar katta xaridlar. Supermarketlarga kirganingizda kichik savatcha olishga harakat qiling. Anglamagan holda siz yetarlicha mahsulotlarni to'plaganingizni his qilasiz va kassaga borish vaqti keldi deb o'ylaysiz. Katta savatlar bizni mahsulotlar qatoridan qayta o'tishga majburlaydi. Endi bildim kanali endi Telegramda, YouTube'da, Instagramda. Quyidagi mahsulotlarni iste'mol qilishlik insonning tashqi go'zalligiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Spirtli ichimliklar qondagi qand miqdori va organizmdagi toksinlar miqdorini oshiradi hamda yuz terisida kichik teshiklarni paydo qiladi. Bundan tashqari spirtli ichimliklar husnbuzarlar, ekzema va psoriyoz kabi kasalliklarning xavfini oshiradi. Tana suvsizlanadi, teri quruqlashib, ajinlar paydo bo'lishiga sababchi bo'ladi. Fast foodlar uglevodga boy bo'lgan va ozuqaviy qiymati juda past bo'lgan ushbu mahsulotlar organizmda tez hazm bo'lishi natijasida qondagi qand miqdori va insulin darajasi ko'tariladi. Organizm yallig'lanadi va yog' ishlab chiqarish kuchayadi. Oqibatda teri teshiklar yopilib qoladi va husnbuzarlar paydo bo'ladi. Eng yomoni fast foodlarni juda ko'p iste'mol qilishlik qaytarib bo'lmaydigan semizlikka olib keladi. Tuz, sho'rva va achchiq mahsulotlarni ko'p iste'mol qilishlik terining umumiy holatiga, ayniqsa ko'z atrofidagi teriga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Haddan tashqari sho'r mahsulotlarni iste'mol qilishlik organizmda ortiqcha suyuqlik yig'ilishiga sabab bo'ladi va bu ko'z ostida shish paydo bo'lishiga sabab bo'ladi. Endi bildim kanali endi Telegramda, YouTube'da, Instagramda.